안녕하세요 여러분 assalomu alaykum azizlar <laughs> mana biza sizlar bilan to'rtinchi mavzuga yetib keldik chesaba ya'ni nima mevani yaxshi ko'rasiz qanday mevani mana shu mavzu asosida chiroyli bir darslik o'tamiz demak bozordagi holatlar ko'ramiz ekan o'shanga alohada berilgan rasmni ko'rib suhbatlashib ko'ring deyilgan ya'ni yogining yo bu yer qayer bo'shish boshinizyo nima bor boshichog'i yo'q nimani yaxshi ko'rasiz boshi shikohi yo'q nimani yomon ko'rasiz mana shulardan foydalanib atrofimizdagilar bilan albatta suhbatlashib ko'rsak bo'ladi chiroyli suhbat va hvoolar bor biz foydalaniladigan iboralar so'zlar kage magazin gayel meva bo'lsin nima banani banan sagua olma subak tarvuz shiroxada yomon ko'rmoq so, choahada yaxshi ko'rmoq va davom etamiz ohvi tam gua navbatdagi berilganlarni aloqasi bo'lganini belgilashimiz kerak ya'ni bu rasmlarni qaysi biriga aloqasi bo'lsa to'g'risini belgilab beramiz va keyin esa tam keyingisi gua. ya'ni aloqasi bo'lgan bir biriga to'g'ri keladiganlarini bog'lashimiz kerak ya'ni hammasi fasl ekan qaysi tagida qaysi so'z qaysi rasmga aloqadar o'shani belgilaymiz va so, biz teaga o'tamiz teai har doimgidek uch tomonlama bajaramiz biza audio variantni eshitamiz dialogga -ka qaramay tushunamiz tushunmasa yana bir marta eshitamiz va tushunib bo'lgandan keyin savolga javob beramiz meh va shinon bo'lsin guayrl choyo mehva shin mevani yaxshi ko'radi ekan va jessika shinon bo'lsin jesika nimanis qaysi mevani yaxshi ko'rarekan o'sha javoblarni belgilaymiz va bularni bajarib bo'lgandan keyin har doimgidek buni bilokdagiga o'xshab o'qib ko'ramiz va o'qib o'rganimizdan keyin xatolarimiz bo'lsa ularni to'g'irlab o'z ustimizda ishlaymiz va parm parm har doimgidek audio variantni qo'yamiz eshitib olamiz va qanaqa o'qiyotganini eshitgandan keyin o'zimiz ham xuddi o'shanaqa qilib o'qib diktofonga yozib olamiz va keyin solishtiramiz xatolarimiz qolmasa keyin o'sha dialogimizni yozib olgan Uh, audio variantimizdan foydalanib so'zlarni yodlasak ham bo'ladi bu bizga ikki tomonlama yordam beradi tarjimasini ko'radigan bo'lsak icha stul vimi ma'no vegon fikr chuvi diqqat e'tibor konvi leksiya toni um, rozilik beman umid munvi naqsh choi biz um, siz bo'ladimi biz o'sha ingoi tingo do'stimning do'sti do'stingni do'sti urvi sovon bizning tilak qirimvi tok rasmdagi shirinlik rasmdagi to'l to'rt shunaqama'noni beradi va davom etamiz munbo munbo birinchisi nima ekan yosa plas ilril ya'ni bu faqat ot so'z turkumiga qo'shib foydalanamiz ekan bu o'zbek tiliga tarjima qilsak n degan ma'noni beradi n misol minsushiga to disuka u ya'ni minsushi televizorni ko'ryapti disuka sutni ichyapti e'tibor bering n qo'shimchasi va buni qanday holatlarda qo'shamiz achin bor yo'qligiga e'tibor beramiz qo'shayotgan so'zimiz ot so'z turkumiga aloqadormi yo'qmi o'shani aniqladik agarda ot so'z turkumiga aloqador bo'lsa pathchim bormi yo'qmi uni aniqlaymiz patchim bor bo'lsa il qo'shiladi patchim yo'q bo'lsa rel qo'shiladi o'shanga e'tibor bering misollar berilgan mana pap pabl yu yuro xuddi o'shanday endi qisqacha foyda qilib yozish uchun aytaman korey tilidagi il rel grammatik qo'shimchasini faqatgina ot so'z turkumiga qo'shib foydalana olamiz bu grammatik qo'shimcha o'zbek tiliga tarjima qilinganda n degan ma'noni beradi bu grammatik qo'shimchani ot so'z turkumida ekanligini aniqlaganimizdan so'ng qo'shmoqchi bo'lgan so'zimiz patchim bor yo'qligiga e'tibor beramiz patchim bor bo'lsa il patchim yo'q bo'lsa ral qo'shiladi xuddi o'shanday qisqacha bir mazmundagi qoida yozb bo'ladi o'tamiz yonsib almatin almatn to'g'ri javobni belgilaymiz ya'ni bizaga ot berilgan va variant qaysi birini qo'shish kerakligini biz hal qilamiz buni damashni ya'ni uyga vazifa bo'ladi berilgan bo'sh joylarni to'ldirishimiz kerak savollarni ya'ni bizaga ikkita so'z beriladi oddiy bulardan yasab bitta gap hosil qilishimiz kerak ikkita oddiy so'z misol uchun hanggo kores tili karichida tushuntirmoq hangugori karuchiyoyo koreys tilini tushuntiryapti xuddi o'shanday gap shakliga keltirishimiz kerak pastdagi berilgan hammasini ayo yoni ham o'tganmiz hech qiyin joyi yo'q bui oldingi darslarni to'liq bajargan o'quvchimiz umuman qiynalmaydi va mumbob ikkinchisi nima berilgan ekan e'tibor bilan qaraymiz an yongsa yon, ya'ni e'tibor bering bu sizlarga yangi yangilik bo'ldi bu grammatikamiz biza qo'shmoqchi bo'lgan so'zdan oldin qo'llaniladi oldin ya'ni bu an o'zbek tiliga inkor ma'no beradi ya'ni biza qo'shmoqchi bo'lgan fe'l va sifatga inkor ma'no beradi an aynan tarjimasi yo'q uz, o'zio o'zidan keyingi kelgan so'zni inkor shaklini yasab beradi bu faqat fe'l va sifatga qo'shiladi ot so'z turkumiga qo'shil olmaydi misol uchun tigim pigavayo aiyo piga anvayo hozir yomg'ir yog'yaptimi yo'q yomg'ir yog'mayapti yo yo quyosh chiqyapti yomg'ir yog'mayapti yo yo ekan demak xuddi o'shanda inkor ma'noni beradi bu a, grammatik qo'shimchani biza qo'shadigan so'zdan oldin alohida ishlatganimiz uchun bu hech qanaqa qo'shilish holatlarini tanlamaydi har qanday fe'l va sifatdan oldin qo'shilib keladi inkor ma'noni beradi ya'ni qisqacha qoida koreys tili grammatikasidagi an qo'shimchasini faqatgina fe'l va sifatdan oldin foydalana olamiz ot so'z turkumi bilan birga foydalana olmaymiz an grammatik qo'shimchasi biz qo'shayotgan fe'l va so'zlarni inkor ma'nosini yasab beradi inkor ma'nosini yasab beradi xuddi o'shanday qoyda yozamiz va bu grammatik qo'shimchadan foydalanayotgan vaqti qo'shayotgan so'zimiz fe'l va sifatligini aniqlasak bas bu har qanday fe'l va sifat bilan bir xil o'zgarmagan tarzda qo'shilib foydalaniladi xuddi o'shanday qisqacha qoida yozib olasiz va o'tamiz berilgan dialoglarni to'ldirib chiqishimiz kerak ya'ni misol uchun ona nenga kayo anyo nega an kayo bugun bankka borasizmi yo'q bankka bormayman bormayman inkor ma'nosini beradi xuddi o'shanday hammasini to'ldirib chiroyli qilib bajarib beramiz va davom etamiz yai bo'lsayo o'rtog'imiz bilan suhbatlashib ko'ramiz ekan ya'ni kamida ikkita o'rtog'imiz bilan va ularga quyidagi savollarni berib ko'ramiz va ular qanday javob bersa o'shanga птичка qilib kelamiz ya'ni u ismlarini yozamiz va savollarini qaysi savolga inkor yoki ijobiy javoblarini птичка bilan belgilaymiz ya'ni beyil undonayo har kuni sport bilan shug'ullanasizmi beyil Mogoyo, har kuni nonushta qilasizmi murul haju ao aroqni tez tez ichasizmi iiayo barvaqt uxlaysizmi mana shu savollarga javobini belgilab olamiz aa asosida va ma mana bu yerda qanaqa tarzda dialog ketishi kerakligini ko'rsatgan bizlaga meyi <murul chayu, anio> <murul> undonyo <dongun>, undon ao <anio> ya'ni har kuni sport bilan shug'ullanasizmi deydi yo'q har kuni sport bilan shug'ullanmayman inkor ma'noni berdi xuddi mana shunday bajaramiz bu, bu anaqani jadvalni to'ldirib daftarga chiroyli qilib bajarib biza tekshirib olamiz buni